Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, hurmatli teletomoshabinlar. Siz bevosita adliya brifingini tomosha qilyapsiz. Demak, bugungi brifingimiz davomida fuqarolar ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan bevosita adliya vazirligi faoliyatiga oid bo'lgan hamda boshqa masalalar bo'yicha kelib tushgan savollar hamda murojaatlarga javob berishni boshlaymiz. Demak, dastlabki savol: arizalar sudlarga taalluqli bo'lmaganligi uchun rad etish taqiqlanishi haqida o'qidim. Bunda fuqaro xohlagan sudga murojaat qilsa ham qaytarmasdan tegishli tartibda ko'rib chiqiladimi degan savolni yuborgan ekan. Aytib o'tishimiz kerakki, joriy yilning 29-yanvar kuni davlat organlari bilan munosabatlarda fuqarolar va tadbirkorlik subyektlari huquqlarining samarali himoya etilishini ta'minlash hamda aholining sudlarga bo'lgan ishonchini yanada oshirishga qaratilgan prezident qarori qabul qilindi. Bevosita mazkur hujjatga muvofiq endilikda arizalarni sudga taalluqli bo'lmaganligi sababli rad etish yoki ish yuritishni tugatish taqiqlanadi. Agarda fuqarolar tomonidan berilgan arizalar sudga taalluqli bo'lmaganda, ularni ko'rib chiqish vakolatli sudga o'tkaziladi. Bunda fuqarolar ovora qilinmaydi. Bundan tashqari aytishimiz kerakki, ushbu qarorga ko'ra bir sud ishi doirasida ba'zilari ma'muriy sudga, boshqalari esa fuqarolik sudga taalluqli bo'lganda, ularni birlashtirish taqiqlanadi. Shu bilan birgalikda davlat organlari qarorlari ustidan berilgan shikoyatlarni ko'rib chiqishda ma'muriy sudlarning rolini kuchaytirish maqsadida quyidagi tartiblar joriy etilyapti. Ya'ni ma'muriy sudlarga dalillarni yig'ish majburiyati yuklanadi. Huquqi buzilganlarga esa dalillarni yig'ishda faqat o'z imkoniyatidan foydalanish sharoiti yaratiladi. Davlat organlari qarorlari natijasida yetkazilgan zararni undirish talabini ham ma'muriy sudga bildirish huquqi beriladi. Ma'muriy sudlarning hal qiluv qarorlari davlat organlari tomonidan ijro qilinmaganda, ularning mansabdor shaxslarga nisbatan sud jarimalari qo'llaniladi. Ushbu tartiblarni joriy etilishi aholiga yengillik yaratish va turli ovoragarchiliklarni oldini olishga qaratilgan. Navbatdagi savolimiz: assalomu alaykum, men yaqinda fermer xo'jaligi ochmoqchiman. Ochishdan avval fermer xo'jaligining huquqlarini bilib olsam zarar qilmaydi deb o'ylagandim. Qonunchilikka ko'ra fermer xo'jaligi qanday huquqlarga ega degan mazmunda savolni yuborishdi. Bundan tashqari ham aytib o'tishimiz kerakki, ijtimoiy tarmoqlarda bevosita fermer xo'jaliklari bilan bog'liq masalalar ko'p bor oxirgi paytlarda qaytarilyapti. Adliya vazirligiga ham bu masalada ko'plab murojaatlar kelib tushyapti. Demak, mana shularni umumlashtirgan holatda biz javob berib o'tamiz. Qonunchilikda fermer xo'jaliklarining huquqlari fermer xo'jaligi to'g'risidagi qonunda aniq qilib belgilab qo'yilgan. Mazkur qonunga ko'ra fermer yetishtirgan mahsulot uning mulki va u davlat himoyasida hisoblanadi. Konstitutsiyaning 53-moddasiga ko'ra xususiy mulk boshqa mulk shakllari kabi daxlsiz va davlat himoyasida. Shuningdek, mazkur qonunning 16-moddasida fermer xo'jaligining huquqlari belgilab qo'yilgan. Unga ko'ra fermer xo'jaligi berilgan yer uchastkasida o'z ustavida nazarda tutilgan ixtisoslashuvga va ijaraga olish shartnomasiga muvofiq fermer xo'jaligini ishlab chiqarish faoliyatini tashkil etadi. Yer uchastkasini yuridik va jismoniy shaxslarga qishloq xo'jalik ekinlarini oraliq ekish uchun ikkilamchi ijaraga berishi mumkin. Xarid qilinadigan mahsulotga oldindan haq to'lanadigan futures kontraktlarini tuzadi. Yetishtirgan mahsulotini, shu jumladan bu mahsulotni iste'molchilarga realizatsiya qilish huquqini o'z xohishiga ko'ra tasarruf etishi mumkin bo'ladi. Yetishtirayotgan mahsuloti, bajarayotgan ishlari va ko'rsatayotgan xizmatlariga narx belgilaydi. Olgan daromadlari bank muassasasidagi o'zining hisob varaqlarida bo'lgan pul mablag'larini tasarruf etadi. Aksiyalar va boshqa qimmatli qog'ozlar olishi, kreditlar olish uchun o'z mol-mulkini, shuningdek yer uchastkasini ijaraga olish huquqini garovga qo'yish va qonunda belgilangan boshqa huquqlarga ham egadir. Navbatdagi savolim shundan iboratki, men farzandim uchun sobiq turmush o'rtog'imdan aliment olaman. Sobiq turmush o'rtog'im 2 yil avval Rossiya davlatiga ishlashga ketgan. To'lanilayotgan aliment summasi yetmayapti. Shuni ko'paytirsam bo'ladimi deb so'ragan ekan. Ta'kidlash kerakki, oila kodeksining 99-moddasiga asosan, agar voyaga yetmagan bolalarga ta'minot berish haqida ota-ona o'rtasida kelishuv bo'lmasa, agar ularning ta'minoti uchun aliment sud tomonidan ota-onaning har oydagi ish haqi va boshqa daromadlardan kelib chiqqan holda bir bola uchun 4dan 1 qismi, 2 bola uchun 3dan 1 qismi, 3 va undan ortiq bola uchun yarmisi miqdorida undiriladi. Bu to'lovlarning miqdori taraflarning moddiy yoki oilaviy ahvolini va boshqa e'tiborga loyiq holatlarni hisobga olgan holda sud tomonidan kamaytirilishi yoki ko'paytirilishi mumkin. Har bir bola uchun undiriladigan aliment miqdori qonunchilik bilan belgilangan
mehnatga haq to'lash eng kam miqdorning 26.5%dan kam bo'lmasligi kerak. Siz tegishliligi bo'yicha fuqarolik sudiga murojaat qilish orqali o'sha aliment miqdorini ko'paytirish to'g'risida da'vo arizasi bilan sudga murojaat qilishingiz mumkin. Navbatdagi savolimiz oilada 8 jonimiz, o'zim o'qituvchi, ota-onam pensioner, turmush o'rtog'im uy bekasi, 4 nafar voyaga yetmagan farzandlarim bor. Oilada moddiy tomondan ozgina qiyinchiliklarimiz ham mavjud. Onam 2-chi guruh nogironi va nafaqa oladi. 1972-yilda tug'ilgan. Onamni ayollar daftariga ro'yxatga olsa bo'ladimi? Ayollar daftariga kirsa qanday imtiyozlar bor? Degan mazmunda savolni yuborgan ekanlar, ta'kidlash kerakki, Vazirlar Mahkamasini 250-son qaroriga muvofiq har bir sektor kesimida mahallabay ayollar daftariga 30 yoshdan oshgan quyidagi xotin-qizlar kiritiladi. Ya'ni bular ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz xotin-qizlar, boquvchisini yo'qotgan ehtiyojmand xotin-qizlar, ijtimoiy himoyaga muhtoj 1-chi va 2-chi guruh nogironligi bo'lgan xotin-qizlar, uy joyini ta'mirlashga muhtoj 2-chi guruh nogironligi bo'lgan xotin-qizlar, noturar joylarda istiqomat qilayotgan o'zining yoki birgalikda yashovchi oila a'zolarining nomida turar joy mavjud bo'lmagan xotin-qizlar kiritiladi. Shu bilan birgalikda qaramog'ida nogironligi bo'lgan bolasi mavjud bo'lgan yolg'iz ayollar, tibbiy himoyaga muhtoj ehtiyojmand xotin-qizlar, huquqiy yordam olishga muhtoj xotin-qizlar hamda psixologik maslahatlarga muhtoj bo'lgan xotin-qizlar bevosita mana shu ro'yxatga kirishi hamda daftarga kiritiladi. Agar mana shunday toifaga mansub bo'lsalar, yuqorida murojaatingizda ham aytib o'tgan edingiz, bemalol tegishli o'sha tashkilotga murojaat qilgan holda siz ham kiritishingiz mumkin bo'ladi. Navbatdagi savolimiz, o'zim xorijiy davlat oliy ta'lim muassasasida o'qiyman. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda xorijidan perevod qilish to'g'risida xabarlar tarqaldi. Men ham shunga ishongandim, lekin bu xabarlar fake xabar ekanligi aniqlandi. Shunga o'xshash yolg'on ma'lumotlar tarqatayotgan shaxslarga nisbatan qonunchilikda javobgarlik mavjudmi deb so'rashibdi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 202-2-moddasiga ko'ra, jamoat tartibiga yoki xavfsizligiga tahdid soluvchi yolg'on axborotni tarqatish, shu jumladan ommaviy axborot vositalari, telekommunikatsiya tarmoqlari yoki internet jahon tarmog'ida aynan mana shunday axborotlarni tarqatish bazaviy hisoblash miqdorini 50 baravaridan 100 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Shuningdek, yolg'on xabar tarqatganlik uchun fuqaroviy javobgarlik ham mavjud. Xususan, Fuqarolik kodeksini tegishli moddasiga ko'ra, shaxsning or-nomusi, shani va qadr-qimmati hamda ishchilik obro'sini haqoratlovchi ma'lumotlarni tarqatish tufayli ma'naviy zarar yetkazilgan bo'lsa, yetkazuvchining aybidan qat'iy nazar qoplanishi lozimligi ko'rsatilgan. Bundan tashqari, Jinoyat kodeksini tegishli moddasida ham ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin ham ushbu xatti-harakatlar takror sodir etilsa, bazaviy hisoblash miqdorini 200 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi yoki 300 soatgacha ma'muriy majburiy jamoat ishlari yoki 2 yilgacha axloq tuzatish ishlari va 2 yildan oshiq bo'lgan muddatda o'sha ozodlikdan cheklash kabi javobgarliklar jazo choralari qo'llaniladi. Demak, keyingi savolimiz, assalomu alaykum, hozirgi kunda kontrafakt mahsulotlar soni oshib boryapti. Umuman qonunchilikda shunday mahsulotlar sotganlik va tarqatganlik uchun javobgarlik mavjudmi deb so'rashgan ekan. Haqiqatan ham so'nggi kunlarda ahamiyat beradigan bo'lsak, shunaqa xabarlar tez-tez quloqqa chalinyapti. Kontrafakt mahsulotlar soni oshib borayotganligi haqida ham bir necha bora aytilyapti. Buni oldini olish maqsadida Adliya vazirligi huzuridagi Intellektual mulk agentligi tomonidan kontrafaktsiz mahsulotlar oyligi o'tkazilib kelinyapti muntazam ravishda. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksiga ko'ra, o'zganing tovar belgisidan, xizmat ko'rsatish belgisidan, tovar ishlab chiqqan joy nomidan yoki adashtirib yuborish darajasida ular bilan o'xshash bo'lgan belgilardan shu turdagi tovarlarga nisbatan qonunga xilof ravishda foydalanish yoki o'zganing firma nomidan qonunga xilof ravishda foydalanish fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorini 50 baravaridan 10 baravarigacha, mansabdor shaxslarga esa 10 baravaridan 20 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Demak, aynan bunday mahsulotlar bilan bog'liq masalalarda bevosita ishlab chiqaruvchilarni ehtiyot bo'lishga chaqirib qolamiz hamda qonun yo'li bilan o'z bizneslarini yo'lga qo'yishlarini so'rab qolgan bo'lardik. E'tiboringiz uchun rahmat. Kuzatib boring.